Şunu hem iplegani yok. Prokuratura bu cinayeti göz yumup gelmek. Özbekistan Respublikası'nın halk kabul konusunda Cemal Baxtiyor oturadı. Baxtiyor eke. Bula diyem kuddu şu akval. Nazoratki oldum, nazoratki oldum, nazoratki oldum. İki yıldan bir yol uleyem nazoratki oladı. 23 tugadı, 24 mana tugaydı. Huda xolasa, hali yoldaşımın kabul gekirganım yok. Bada bergan. 10 gün içi de ben sana karar veremandım. Oddiy yo'ldoshimni qabuliga olib kirmaydi mana bular. Yo'ldoshimni qabuliga kirish uchun sizda deydi limit tugagan deydi. Yo'ldoshimni qabuliga ham limit bo'lar ekan. Mana bugungi kunda men ishsizman, ko'chada sarson yurumman, laqqillab. Boraman Mehnat vazirligiga, boraman Mehnat vazirligi ham ko'rmaydi. Kasaba uyushmasiga boraman. U yerda ham hech qanaqa natija yo'q, hammasi oddiy javob xati beradi. Prokuraturada o'tirgan mana bu oddiy javob xati berib jinoyatni yashirib turibdi. Mana shu paytgacha oddiy javob xati berib mani laqqillatib kelmoqda. Ma 22 yıldan bir an şikayetle müracaat kılaman. Koronavirüs davridagi iş haqlarım ol olmaganman. Koronavirüs davrida oylik maaşlarım, bayram pulu, rag'batlantirish pulu, mukofot pulu, maaşlarım berish kerak bizga. Berish kerak bo'lgan pullar. O'sha paytda koronavirüs davrida sog'lik zarari uchun to'lanadigan pullar. Mana shunaqa pullarni olmaganman hech birini. Olmagandan keyin murojaat qilganman prokuraturaga. Prokuraturada o'tirgan mana bu 16-chi boshqarma boshlig'i Bobojanov oddiy javob xati berib jinoyatni yashirib turibdi. Mana shu paytgacha oddiy javob xati berib mani laqqillatib kelmoqda. Imom Nazarov boshqarma boshlig'i 15-chi boshqarma boshlig'i Imom Nazarov jinoiy ish ochish to'g'risida qaror chiqarib berdi. Yunusobod tuman prokuraturasi buni 83 bilan yopdi. Jinoyat alomatlari yo'q deb. Lekin 22 yildan boshlab mani kechki smenaga ishlagan ish haqlarimni ham to'lamagan sobiq rahbarimiz Bo'ribayev kechki smenada ishlagan ish haqlarim ham to'lanmagan. Mehr saxovatdan berilgan 1 million so'm berilgan, bizaga berilgan, Toshkent shahar tez tibbiy yordam xodimlariga berilgan mehr saxovatdan berilgan 1 million so'mdan to'langan pul hammaga to'lanmagan. Bir marta 500 ming so'm, bir marta 800 ming so'm olganman, xolos. Qolganini yeb ketishdi. Buni ustidan ham jinoiy ish ochilsin deb 15-chi boshqarma topshiriq berdi, Yunusobod yopdi. Hech qanaqasiga ko'rgani yo'q. Mana bugungi kunda men ishsizman, ko'chada sarson yurumman, laqqillab. Boraman Mehnat vazirligiga, boraman Mehnat vazirligi ham ko'rmaydi. Kasaba uyushmasiga boraman. U yerda ham hech qanaqa natija yo'q, hammasi oddiy javob xati beradi. Mana shu yerda men bir oydan beri mana shu yerda yotaman. Mana bu bilan soat 11 gacha kech ko'rin. Oddiy yo'ldoshimni qabuliga olib kirmaydi mana bular. Yo'ldoshimni qabuliga kirish uchun sizda deydi limit tugagan deydi. Yo'ldoshimni qabuliga ham limit bo'lar ekan. Bilyapsizmi shuni? 22 yilda men kirgan ekanman, bo'ldi ekan, limit tugagan ekan. Ishmurod Qarshiyev degan 24-chi boshqarma boshlig'i borlar. Sani limiting tugadi, sen kirmaysan yo'ldoshimni qabuliga deydi. 2 yildan buyon 23 yil 13 fevralda yozilganman yo'ldoshimni qabuliga. Hanuzgacha kirganim yo'q. 23 tugadi, 24 mana tugaydi. Xudo xolasa, hali yo'ldoshimni qabuliga kirganim yo'q. Oxirgi marta yo'ldoshimni qabrga kirganimda qabulda menga yo'ldosh va'da bergan. 10 kun ichida men senga qaror beraman deb. Meni bergan shikoyatlarim yuzasidan qabul qilgan qarordan nusxa bersin yo'ldoshim. Meni shaxsan o'zi qabul qilsin. Baxti mana bu yerda O'zbekiston Respublikasining xalq qabulxonasida Jamol Baxtiyor o'tiradi. Baxtiyor aka. Bularda ham xuddi shu ahvol. Nazoratga oldim, nazoratga oldim, nazoratga oldim. 2 yildan buyon ular ham nazoratga oladi. Hech qanaqa yordam yo'q. Men bitta oddiy ishim tiklana olmasdan bekorchi bo'lib yuraman bugungi kunda. Mani rahbarim, sobiq rahbarim ishdan haydavordi. Mehnat vazirligida mani ishdan qonuniy haydadimi, noqonuniy haydadimi? Qarordan nusxa beringlar dedim. Shuni ham eplagani yo'q. Prokuratura bu jinoyatga ko'z yumib kelmoqda bugungi kunda. 16-chi boshqarma boshlig'i Bobojanov oddiy javob xati berib, jinoyatni yashiryapti. Prokuror nomidan oddiy javob xati bergan menga. Qayerga borsam, hozir prokuror nomidan oddiy javob xati olgansan deydi. Qaror bermagan, lekin oddiy javob xati bilan jinoyatni yashirib, meni ishsiz yurishimga sarson bo'lishimga sababchi bo'lyapti. Yana bulardan men qaror so'rasam, menga bular bosim qildi. Uchastkavoy 183-ni qo'yib, 194-ni qo'yib, noqonuniy menga ma'muriy javobgarlikka tortib, noqonuniy ishlar qildi. Bular shunaqa. Mana bu yerdan qaror so'rab kelsam, menga bosim qilib, oilamga ta'ziq qilib, o'zimga ta'ziq qilib, mana shunaqa bosimlar qildi. Men bugungi kunda kimga murojaat qilishni bilmayman. Konstitutsiya haq-huquqim ta'minlab bersin. 19-yildan ishlaganman, 22-yilgacha. Mana hozirgi kunda yurumman ko'chada.